Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar. Bugun biz 7 savolga 7 javob rubrikasini Farhod va Shirin asari talqinida 236-maktab o'quvchi va o'qituvchilari tomonidan intervyuni olib boramiz. Assalomu alaykum. Agar vaqtingiz bo'lsa, sizga bir nechta savollarimiz bor edi. Va alaykum assalom. Ha, vaqtim bor. Xo'p, aksar insonlar yoshlarni kitobxonlikka da'vat etishga targ'ib qilishadi. Siz esa bu fikrga qanaqa qaraysiz? Menimcha yoshlarni kutubxonlikka da'vat etish bu yaxshi amal, chunki insonning fikr doirasi kengayadi va nutq boyligi oshadi. Assalomu alaykum. Agar vaqtingiz bo'lsa, sizga bir savollarimiz bor edi. Assalomu alaykum. Xo'p, bu savolning javobi menimcha ko'pchilikka qiziq. Ko'p insonlar kitob o'qish foydali ekanligini bilishadi, ammo nima uchun unga amal qilishmaydi? Ko'p insonlar biladi, lekin amal qilmaydi. Chunki bilish va harakat ikki xil narsa. Ya'ni ko'p odamlar tez natijaga erishadigan narsalarni tanlaydi. Masalan, telefonni, ijtimoiy tarmoqlar, videoroliklar, kitob esa sabrni, diqqatni va vaqtni talab qiladi. Javobingiz uchun rahmat. Assalomu alaykum. Agar vaqtingiz bo'lsa, sizga bir nechta savollarimiz bor edi. Xo'p, kitob o'qishda bardavom bo'lish uchun qanday tavsiyalarni bergan bo'lar edingiz? Kitob o'qishda asosan o'zingiz maqsadingizga qo'yib, o'zingiz qiziqqan kitoblarni o'qish kerak. O'sha shuningdek o'qigan kitoblaringizni ozgincha bo'lsa ham kimgadir gapirib berish kerak yoki bitta daftar tutib yozish kerak. Rahmat. Ana endi navbat Farhod va Shirin dostoniga oid bo'lgan savollarimizga. Alisher Navoiyning Farhod va Shirin dostoni necha bobdan iborat? Alisher Navoiyning Farhod va Shirin dostoni 54 ta bobdan iborat bo'lib, u 1484-yilda tugallangan. Rahmat. Farhod va Shirin dostoni haqida qahramonlarni bizga tanishtirib bersangiz. Farhod bu Chin mamlakatining xon o'g'li bo'lib, u tengsiz kuch va bilimga ega. U faqatgina oshiq emas, balki vatanparvar, bunyodkor va to'siqlarni bartaraf etuvchi qahramon sifatida tanilgan. Shirin bu Armaniston malikasining jiyani bo'lib, u go'zal va vafoli bo'lish bilan birgalikda, u juda ham o'zini o'z nomusini baland ko'taruvchi ma'naviy yetuk obrazdir. Xusrav bu Eron hukmdori bo'lib, Farhodning raqibi. U o'zini nafsini o'liydi va man inson bo'lib kelgan bu asarda. Mexin Bonu u Shirinning ammasi bo'lib, Armaniston malikasi. U boshida mag'rur bo'lsa-da, keyinchalik Farhod va Shirin sevgisiga guvoh bo'ladi. Farhod va Shirin asarining tarbiyaviy ahamiyati haqida so'zlab bersangiz. Men bu asardan sabr qilishni, sadoqatni, adolatni va hayot davomida bo'lgan har bir odamdan boshqacha narsalarni o'rganishni o'rgandim. Assalomu alaykum. Agar vaqtingiz bo'lsa, sizga bir nechta savollarimiz bor edi. Farhod va Shirin dostonidan olgan xulosalaringiz va tavsiyalaringiz bilan biz bilan bo'lishsangiz. Xulosam, bu insonlar to'siqlarga uchraganida to'xtab qolmasligi va yo'lida davom etishi zarur. Bu asarni mutolaa qilishingizni tavsiya qilaman. Qachonki yaratganga bir chin qalbdan ishonsangiz. Rahmat. Endi esa Alisher Navoiyning Xamsa asariga kiruvchi Farhod va Shirin dostoniga oid bo'lgan savollarimiz bilan ustozlarimizga murojaat qilamiz. Ketdik. Assalomu alaykum ustoz, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Agar vaqtingiz bo'lsa, sizga bir nechta savollarimiz bilan murojaat qilmoqchi edik. Mayli. Xo'p, Farhod va Shirin dostonini nomi eshitilganda ko'pchilik insonlar ikki shaxsning bir-biriga o'zaro muhabbatini tushunadi. Siz bunga qanday fikrdasiz? Rahmat. Alisher Navoiyning demak Xamsa asari bo'yicha, demak asardagi aynan 5 ta dostondan bu ikkinchi doston, ya'ni Farhod va Shirin dostoni haqida ekan. Haqiqatan Alisher Navoiyning bu dostoni aynan o'sha dostonlarida ko'proq o'sha ishq, muhabbatni tarannum etuvchi doston deymiz. Lekin bitta narsaga e'tibor beramiz, haqiqatan bu yoshlik, bu go'zallik, nafosat, beg'uborlik deymiz. Har bir inson albatta sevilishga haqli. Lekin yillar, oylar, asrlar o'tgan sari inson fikri baribir yosh o'tgan sari nima qiladi? Boshqa jihatlar orqali shakllanadi. Ya'ni biz Farhod va Shirin dostonidagi aynan ikkita asosiy qahramonimiz, ya'ni Farhod hamda Shirin bir-biriga o'sha
o'sha sevgisi, sof sevgisi deymiz, sof sevgisi orqali bir-biriga yetishish orzusida ular uchrashmoqchi bo'lishadi. Lekin bir narsaga e'tibor beramiz. Faqat bu ishqiy mavzuda emas, mana shu ikkita yoshni bir-biriga bog'laydigan jihat, ya'ni ulardagi insoniy fazilatlar ham bo'lishi mumkin. Chunki e'tibor beramiz, Farhod o'sha Armanistonga kimning oldiga ketadi? Shirinning oldiga ketayotgan paytda juda ham ko'plab insonlarni o'sha Arman mamlakatida suv tanqisligi uchun, tog'dan suv chiqarish uchun nima qiladi? Harakat qilayotganligini ko'radi. Lekin u o'z sevgisini orqasidan emas, balkim o'sha insonlarga alohida e'tibor bergan holda o'sha uni mehnatsevarligini ham ko'rishimiz mumkin bu jihatdan. Ya'ni o'sha xalqni suv tanqisligidan chiqarish maqsadida u tog'da nima qiladi? O'sha o'zini mehnatsevarligini ko'rsata oladi. Demak, mana bu jihatdan biz Farhodni ilk bora o'sha sevgisi orqali ketayotgan insonni mehnatsevarligini ko'ramiz. Yoki bo'lmasam oddiy xalq bilan gaplashishi, bu samimiyligidan, kamtarligidan dalolat beradi. Yoki bo'lmasam har bir insonni o'zi kabi samimiy, kamtar, mehnatsevar deb o'ylashi. Mana bu jihatlari ham aynan o'sha Alisher Navoiyning bu qahramoni orqali insonlarni mana shu samimiylikka, kamtarlikka, ezgulikka, yaxshilikka chaqirish va xalq dardi bilan yashashga chaqiradi. Demak, mana shu jihatlarni ko'rib, inson o'sha qancha yoshi o'tgan sari mana shu narsani o'zi his etib boradi va Alisher Navoiyning ta'kidlashicha, har bir inson albatta komillik darajasiga yetish darajasiga borishini ta'kidlab o'tadi. Demak, Alisher Navoiyning bu asarini biz takror o'qisak-da, lekin bu asarni faqat ishq muhabbat emas, balki agar lozim topsak, bu asarni ko'proq o'sha samimiylik, mehnatsevarlik, mehr-oqibat va komillik darajasiga eltuvchi doston deb ham tushunaman. Chunki dostondagi asosiy mavzu aynan Alisher Navoiyning o'zi istaganidek har bir insonni mana shu Farhod kabi bo'lishini xohlagan. Biz qanchalik kitobni qayta takror o'qisak-da, undagi har bir mavzuni boshqacha talqinda tushuna olamiz. Demak, har biri o'sha yoshlikdan boshlab to qarilik holatigacha bo'lgan davrda inson bir-biriga faqat yaxshilik, sevgi, muhabbat yoki bo'lmasam ezgulik xohlovchi insonlar bo'ladi. Demak, eng oxir shu komillikka olib chiquvchi inson bo'lishi, xalq dardi bilan yashashi. Demak, bularning hammasini Alisher Navoiy oddiy insonlarni yuragida, qalbida ko'rishni xohlagan. Fikringiz uchun rahmat, kattakon. Rahmat. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling, salomat bo'linglar.